Ayollar atamasiga izoh berish bu igna bilan chuqur qazishday gap bizningcha. Ularsiz nafaqat yerda, balki boshqa joyda ham hayotni tasavvur etish mumkin emas. Tushuning, mushkul emas, mumkin emas. Assalomu alaykum. Turfa olam hozirgi videorolikda sizga sayyoramizdagi bir davlatda ayollarga bo'lgan munosabatni rasmlar orqali ko'rsatib beradi. Bu videorolik hali ko'p bahslarga sabab bo'ladi. Bilamiz, ammo siz ham buni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Dunyo xaritasida Eron atalmish mamlakat bor. Mazkur mamlakatda ayollar qattiq hurmat qilinadi. Ammo hurmat so'zini boshqacha talqinda aytish kerak bizningcha. Qattiq nazorat qilinadi. Ko'rayotgan rasmlaringiz Eronlik professional fotograf Askar Kamseh tomonidan Nafrat olovi nomli fotoalbomda ommaga namoyish etilgan. Biz barcha aziyat chekkan ayollarga birma-bir izoh bermaymiz. Faqat birisining achinarli tarixini keltiramiz xolos. Shirin Muhammadiy 2012-yil ushbu ayol qandaydir yigitga turmushga chiqishdan bosh tortadi va qat'iy rad etadi. Ko'p o'tmay o'zini haqoratlangan deb bilgan Tehronlik qo'shtirnoq ichidagi mart yigit qizni yuziga kislota sepib undan o'zicha qasos oladi. Uning shundan keyingi ahvolini siz hozir ko'rib turibsiz. Bu birgina holat emas. So'nggi yillarda Eronda bunday hollar o'nlab emas, yuzlab sodir bo'lganligini ushbu rasmlar bilan Askar Kamseh hammaga ko'rsatib bergan. Rasmdagi ayollarning aksariyat qismi erining kunda kelib janjal ko'tarib do'pposlashiga chiday olmagach sudga ajrashish to'g'risida ariza bergan xolos. Ha, faqat ariza bergan. Bu esa uning kuchli eri uchun ularda haqorat sanalarmish. Ular yotgan yotoqxonaga kelib, ayolning boshiga kislota sepgan erkaklar yonidagi o'zidan tug'ilgan yosh qizaloqlarni o'ylamaganmi? Yo'q, bu haqiqatdan vahshiylik. Nima emish, mendan keyin bu chiroy hech kimga nasib qilmasin emish. Agar ajrashish haqorat sanalib, ayollar yuziga kislota sepish kerak bo'lsa, unda oramizda yuzi toza kim qoladi? Bunday olib qaraganda buni o'ylashni o'zi dahshat. Nima uchun bu ishni qilish kerak? Ona yonida navbatdagi janjalni tugashini kutib, qo'rquvdan xavfsirab chala uxlab yotgan go'dakda nima ayb? Yo'q, bizningcha bu odamning ishi emas. Eronda ajrashishga ariza bergan aksariyat xotinlarning taqdiri shunday yakunlanishini siz hozir bilyapsiz. Endi to'g'risini aytamiz. Bizga ham bu mavzu yangilik bo'ldi. Turmushga chiqishni rad etish ham fojia bilan yakunlanishini siz kabi biz ham bilmagan edik. Kislota bilan yuvintirilgan ayollarning aksariyat qismi shu kuni olamdan o'tgan. Askar Kamseh rasmga olishga ruxsat ololgan ayollarning suratlarigina hozir qarshingizda turibdi. Fikr mulohazalaringiz uchun oldindan rahmat. Bu mavzuga hali qaytamiz. Negaki ayollar nima bo'lganda ham bunday xorlanishga loyiq emaslar. Negaki ular ona, ular opa, ular singil, ular ayollar.